Assalomu alaykum. Ibrat farzandlarining kuzatuvchilari. Imo-ishora tilining aziz muxlislari. Bugun biz sizlar bilan shahar va transportlarni o'rganamiz. Demak, bugun 15-dars. Mavzuyimiz shahar va transportlar. Demak, birinchi so'zimiz avtobus. Qaytaraman. Avtobus. Keyingi so'zimiz mashina. Qaytaraman. Mashina. Mashinaning ikkinchi varianti qo'limiz O holatida oldinga harakatlantiramiz. Mashina. Qaytaraman. Mashina. Keyingi so'zimiz manzil. Qaytaraman. Manzil. Keyingi so'zimiz dorixona. Qaytaraman. Dorixona. Dorixonaning ikkinchi varianti dorixona. Qaytaraman. Dorixona. Keyingi so'zimiz bank. Ikkita qo'limiz 5 holatida bir-birini ustiga keladi bank. Qaytaraman. Bank. Keyingi so'zimiz hammom. Qaytaraman. Hammom. Keyingi so'zimiz kutub xona. Qaytaraman. Bu bilasizlar kitob imo-ishorasi. Bu o'sha javonga taxlanishi. Bu xona imo-ishorasi. Endi hammasini biriga qo'shib kutubxona so'zini hosil qilamiz. Kutub xona. Keyingi so'zimiz chipta. Ikkita qo'limiz E holatida chipta. Keyingi so'zimiz yaqin. Qaytaraman. Yaqin. Ikkinchi varianti yaqin so'zimizni yaqin. Qaytaraman. Yaqin. Keyingi so'zimiz ikkita qo'limiz musht holatida velosiped. Qaytaraman. Velosiped. Keyingi so'zimiz ikkita qo'limiz P holatida bir-birini ustiga teyadi. Doira shaklini qilamiz. Vokzal. Qaytaraman. Vokzal. Vokzal ikkinchi varianti vokzal. Qaytaraman. Vokzal. Keyingi so'zimiz shahar. Qaytaraman. Chap qo'limiz V holatda, o'ng qo'limiz o'rta barmog'imizda aylana hosil qilib pastga tushamiz. Shahar. Keyingi so'zimiz sayr qilmoq. Qaytaraman. Sayr qilmoq. Keyingi so'zimiz uzoq. Qaytaraman. Uzoq. Uzoq ikkinchi varianti ikkita qo'limiz ko'rsatkich barmoq ustimiz tushadi. Ikkita qo'limiz uzoq. Qaytaraman. Uzoq. Keyingi so'zimiz kino. Qaytaraman. Qo'limiz V holatida kino. Keyingi so'zimiz klub.
bitta qo'limiz L holatida klub. Klub so'ziga misol keltiradigan bo'lsak, kechqurun klub o'z eshiklarini ochadi. Qaytaraman. Kechqurun klub o'z eshiklarini ochadi. Keyingi so'zimiz do'kon. Ikkita qo'limiz E holatida do'kon. Qaytaraman. Do'kon. Keyingi so'zimiz metro. Qaytaraman. Metro. Metroni ikkinchi varianti chap qo'limiz V holatda, o'ng qo'limiz R holatida chertamiz, R ni chertamiz. Metro. Qaytaraman. Metro. Keyingi so'zimiz militsiya. Qaytaraman. Militsiya. Qo'limiz P holatda militsiya. Keyingi so'zimiz ko'prik. Qaytaraman. Ko'prik. Ko'prikning ikkinchi varianti ikkita qo'limiz P holatida ko'prik. Qaytaraman. Ko'prik. Keyingi so'zimiz mototsikl. Qaytaraman. Mototsikl. Mototsiklning ikkinchi varianti mototsikl. Qaytaraman. Mototsikl. Keyingi so'zimiz yo'nalish. Qaytaraman. Yo'nalish. Keyingi so'zimiz avtobus bekati. Qaytaraman. Avtobus bekati. Keyingi so'zimiz navbat. Ikkita qo'limiz to'r holatida, mana shu kelgan holatda ikki tarafga tarqatamiz. Navbat. Keyingi so'zimiz salon. Qaytaraman. Salon. Keyingi so'zimiz chorraha. Qaytaraman. Chorraha. Keyingi so'zimiz ikkita qo'limiz yuz holatida faqat qimillatmaymiz. Keyingisiga o'tmoq. Qaytaraman. Keyingisiga o'tmoq. Ikkinchi varianti ikkita ko'rsatkich barmoqni mana shu tikka holatda turgan holatida bir-biriga yaqinlashtiramiz. Keyingisiga o'tmoq. Qaytaraman. Keyingisiga o'tmoq. Keyingi so'zimiz piyodalar o'tish yo'lagi. Qaytaraman. Piyodalar o'tish yo'lagi. Keyingi so'zimiz maydon. Qaytaraman. Maydon. Keyingi so'zimiz burilish. Qaytaraman. Burilish. Keyingi so'zimiz yer osti yo'li. Qaytaraman. Yer osti yo'li. Keyingi so'zimiz oilaviy shifoxona. Qaytaraman. Oilaviy shifoxona. Keyingi so'zimiz pochta. Qaytaraman. Pochta. Keyingi so'zimiz k
kir yuvish joyi. Qaytaraman. Kir yuvish joyi. Keyingi so'zimiz qo'limiz r holatida hudud. Qaytaraman. Hudud. Keyingi so'zimiz qo'limiz r holatida restoran. Qaytaraman. Restoran. Keyingi so'zimiz bozor. Qaytaraman. Bozor. Bozor bilan olomonni imo ishorasi bir xil ketyapti, ahamiyat bergan bo'lsanglar, faqat bizda artikulyatsiyamizda farq qiladi. Bozor. Keyingi so'zimiz poytaxt. O'ng qo'limiz zo'r holatida, chap qo'limiz V holatida, chap qo'lga o'ng qo'limiz tushayotganda ochib yoramiz. Poytaxt. Poytaxt. Keyingi so'zimiz oshxona. Ya'ni bu maktablarda, universitetlarda ishlatiladigan imo ishoramiz oshxona. Oshxonani ikkinchi varianti oshxona. Qaytaraman, oshxona. Bu so'zga joyi berib ketsanglar ham bo'ladi. Oshxona. Keyingi so'zimiz turmoq. Qaytaraman, turmoq. Keyingi so'zimiz rus alfabetidagi i harfi taksi. Qaytaraman, taksi. Keyingi so'zimiz qo'limizda ikkala qo'limiz o'rta barmog'imizda mana shu holatda oldimiga-ketin tekkizamiz. Teatr. Qaytaraman, teatr. Keyingi so'zimiz telegraf. Qaytaraman, telegraf. Keyingi so'zimiz olomon. Olomon. Keyingi so'zimiz qo'limiz x holatida tramvay. Qaytaraman, tramvay. Keyingi so'zimiz qo'limiz ikki holatida trolleybus. Qaytaraman, trolleybus. Keyingi so'zimiz ko'cha. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, manzilda oldiga orqaga qaytyapti. Ko'chada faqat bir yo tarafga harakatlanadi. Ko'cha. Keyingi so'zimiz xiyobon. Qaytaraman, xiyobon. Keyingi so'zimiz kimyoviy tozalash. Qo'limiz x holatida tozalashni beramiz. Kimyoviy tozalash. Buni yana bitta varianti kimyoviy tozalashi. Kimyoviy tozalash. Qaytaraman, kimyoviy tozalash. Keyingi so'zimiz markaz. Qaytaraman, markaz. Keyingi so'zimiz jarima. O'ng qo'limiz uch holatida, chap qo'limiz V holatida tepadan pastga tushiramiz. Jarima. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman.